Hammaga assalomu alaykum. Bugun biz 20-fevral kuni 2018-yili Chicago O'zbek Amerika assotsiatsiyasi tomonidan e'lon qilingan eng yaxshi inshoot tanlovi natijalarini e'lon qilish uchun mana shu davrada o'tiribmiz. Xabaringiz bo'lsa, fevral 20-sida bu tanlov e'lon qilingan edi. Hamda 9 martgacha biz juda ham ko'p insholarni qabul qildik email orqali. Eslatib o'tamiz, insholar mavzulari quyidagilardan iborat edi. Demak, men sevgan kitob, mening kelajakdagi orzu qilgan kasbim, ona tilim, jonu dilim va erkin mavzu berilgan edi. Va tanlovda 13 va 16 yoshli bolalar qatnashgan edi va insholar yozishgan edi. Qabul qilingan insholarni tekshirib chiqish uchun 5 kishidan iborat hakamlar hay'ati tashkil qilingan edi. Bu hakamlar hay'atining a'zolari quyidagi kishilar. Birinchi Ulug'bek Nurmuhammedov, tilshunos olim, Northeastern Illinois University'da o'qituvchilik qiladilar. Keyin Olim aka Sharipov, Chicago O'zbek Amerika jamiyati prezidenti. Sevara Nurmuhammedova, Chicago'dagi O'zbek Amerika jamiyati ayollar kengashining raisi. Bundan tashqari ikkita O'zbekistondan hay'at a'zomiz bor. Ular Amir Xudoyberdi, shoir, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosi. Bundan tashqari Mehri Shukurova, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan o'qituvchi. Shu 5 kishidan iborat hay'at a'zolarimiz insholarni har birlari mustaqil ravishda o'qib chiqishdi va o'zlarini baholarini berishdi har bir insholarga. G'oliblarni aniqlashda hay'at a'zolari turli mezonlarga e'tibor berishdi. Facebook sahifamizda ham buni aytib o'tgan edik. Yana bir bor eslatib o'tishga qaror qildik. Ya'ni insho Sevara yuqorida aytib o'tganlaridek mavzularda yozilgan bo'lishi kerak edi. Hamda biz insho ma'nosi aniqligiga hamda ravonligiga e'tibor berdik. Inshodagi grammatika, punktuatsiya hamda so'z ishlatish qobiliyatlariga ham alohida e'tibor berdik. Shu bilan birga insho, ya'ni qancha so'zdan iborat, shunisiga ham e'tibor berdik. Shu o'rinda aytib o'tishim kerakki, inshoni baholashda hamda g'oliblarni aniqlashda biz ya'ni ETS, Education Testing Service, Amerikada joylashgan mana shu test kompaniyasini insholar aniqlashda qo'llaydigan rubrikasidan ham foydalandik. Uni ingliz tilidan o'zbek tiliga o'girdik hamda hay'at a'zolariga mana shu rubrikani berdik. Hay'at a'zolari insholarni, ya'ni g'oliblarni aniqlashda, insholarni baholashda mana shu rubrikadan foydalanishdi. Bu juda ajoyib tadbir edi, chunki shaxsan men internetda o'zbekcha yozilgan so'zlarni o'qib juda ham xafa bo'lib ketardim. Juda xato bilan yozilar edi va qo'rqardimki, o'zbek tili faqat ko'cha tili bo'lib qolmasmikin deb. Va shu tashvishlar bizni boshqa a'zolarimizda ham borligi uchun shuni bilib muhokama qilib biz mana shu tadbirni o'tkazishga qaror qildik, asosan o'zbekistonlik bolalar o'rtasida. Va bu kutganimizdan ham yaxshi natija berdi. Hammasi bo'lib 98 insho keldi. Eng ko'p insholar aytib o'tish kerakki, Toshkentdan, Jizzax, Namangan va Farg'onadan keldi. Eng kam insho Surxondaryodan keldi. Har holda bu yaxshi bo'ldi. Lekin bitta tomoni qiziq bo'ldiki, shu 98 ta inshodan 20 bittasi bu plagiat insho bo'lib chiqdi. Shuning uchun biz yana qayta-qayta tekshirdik. Endi topa olganimiz shu bo'ldi, balkim yana bordir, lekin biz tekshirishda shunday tomonlarga e'tibor berdikki, bola, shu yoshdagi bola shu fikrlarni o'zi ayta oladimi? Samimiymi? Yurakdanmi? Shu fikrlar shu yoshiga to'g'ri keladimi? Shularni biz hisobga oldik va juda normasidan yuqori bo'lib ketmagan, lo'nda, oddiy
bildirilgan fikrlarni hisobga olib baholab chiqdik. Endi o'g'il bolalar va qizlar o'rtasidagi nimani analizda aytadigan bo'lsa, eng ko'p insho qizlardan edi. Undan keyin mavzular bo'yicha. Mavzular bo'yicha eng ko'p insho ona tilim, jonu dilim degan. Ikkinchi o'rinda men orzu qilgan kasb. Uchinchi o'rinda men sevgan kitob. Va hokazo ona haqida, do'stlik haqida, vatan haqida va boshqa-boshqa mavzularda, erkin mavzularda juda ajoyib insholar bitilgan edi. Rahmat ko'pga ma'lumot uchun olim aka. Mana shu ya'ni g'oliblarni aniqlashda 5 ta hay'at a'zolari olim aka aytganlaridek ko'rib chiqdik. Bir-birimiz bilan gaplashmadik. Keyin baho qo'yilgandan keyin ularni hamma o'sha hay'at a'zolari qo'ygan baholarni bir tablitsaga qo'ydik. Qo'yib, keyin 5 ta hay'at a'zolari baholagandan so'ng ularni insholarning o'rtacha qiymatini biz e'lon qildik. O'rtacha arifmetik qiymatni hisoblab chiqib, shunga qarab biz g'oliblarni aniqladik. Endi kelinglar natijalarni e'lon qilamiz. Demak, 3-chi o'ringa biz 400 ming so'm va'da qilingan edi. Va men g'oliblarni kim 3-chi o'rin olganini aytib o'tmoqchiman. Kechirasiz. 1 minut 3-chi o'ringa nechta g'olibimiz bor? 4-ta. Aha, eslatib o'tamiz. 3-chi o'ringa 4-ta g'olib. Har biriga 400 ming. 400 ming so'm. Demak, g'oliblardan biri Andijondan, Asaka shahridan Hamidilla Ortiqov. Tabriklaymiz. Hamidilla Ortiqov, tabriklaymiz. Do'stlik haqida yozgan ekanlar. Va yana bir ikkinchi odam Madina Namozova Jizzaxdan. Ular esa men sevgan kitob haqida, men sevgan kitob mavzusida yozgan ekanlar. Ularni ham tabriklab qolamiz. Tabriklaymiz, Madina. Edoraga yana keyingi 2-ta 3-chi o'rin. Bittasi Jizzax shahridan 11-chi maktab o'quvchisi O'g'loy Normurodova. U kishi men sevgan kitob mavzusi. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Kelajakdagi ishlaringizga omad tilaymiz, o'qishlaringizga. Undan tashqari yana bitta 3-chi o'rin. 6 sinf o'quvchisi ekan Farg'ona shahridan Javlonbek Badalov. Bu kishi mening kelajakdagi orzu qilgan kasbim mavzusida jo'shlar inshaalloh. Tabriklaymiz. Rahmat e'lon qilganingizlar uchun. Ana endi 2-chi o'ringa, esingizda bo'lsa, 2-chi o'ringa bitta g'olib e'lon qilgan edik. Hamda ularga beriladigan mukofot 800 ming so'mdan iborat. Demak, 2-chi o'ringa muvofiq deb topgan o'quvchimiz Munisa Bisenbayeva. Tabriklaymiz Munisa. Munisa insholari mening kelajakdagi orzu qilgan kasbim. Hamda Munisa bu yerda yozishlari bo'yicha hozirgi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahri 1-chi Nukus tibbiyot kollejini 1-chi kurs o'quvchisi ekanlar. Yana bir bor tabriklaymiz. Munisa kelajakda shifokor bo'lmoqchi ekan. Xudo xohlasa ularga omad tilab qolamiz. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Ishlaringizga omad. Shifokor bo'lishlariga ishonamiz. Mutlaq g'olib 1-chi o'rin. Ana endi mutlaq g'olib 1-chi o'rin olim aka sizga bu 1-chi o'rin. Bu bunga biz va'da qilgandik 1 million 600 ming so'm. Buni biz rosa tortishdik, rosa kengashdik va shu qarorga keldikki, buni berishga bu mukofotni Turdiyev Ibrohimga Ibrohim tabriklaymiz. Ibrohim Qashqadaryo viloyati G'uzor tumani 24-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi 8-chi B sinf o'quvchisi. Bu yigit tanlagan tema men kelajakda orzu qilgan kasb. Va bu bizga shunisi yoqdiki, buni juda samimiy yozilgan, yurakdan yozilgan qisqa lo'nda mazmunli va bu kasb Ibrohim orzu qilgan kasb programmistlik dasturchi bo'lishdi. Bu zamonaviy kasb va biz
muvaffaqiyat tilaymiz Ibrohimning mana shu niyatlariga. U orzu qilgan ekan kelajakda kompyuter sotib olishdi. Albatta kompyuterlik bo'lasiz. Bundan tashqari biz Ibrohimni va Ibrohim singari kompyuter programmasiga qiziqadigan yoshlarni o'qitishga, shu yerdan turib o'rgatishga, yo'l yo'riq ko'rsatishga va'da beramiz. Yana bir marta muborak bo'lsin birinchi o'rin Ibrohimjon. Muborak bo'lsin. Hurmatli hayot a'zolari, mana shu inshaalloh to'g'risida qanaqa to'g'ri xulosalar bormi? O'shalarni biz bilan o'rtoqlashsangiz. Menda fikr bor. G'oliblar tiga 6ta, 98ta insha oldik. Va to'g'risini aytsam, insholarni orasida ko'pchilik hakamlarga yoqqan insholar bo'ldi. Shunga mening fikrim, biz jamiyatni Facebook sahifasida va veb-saytida bizga hakamlarga yoqqan va esda qolgan insholarni qo'ymoqchimiz va boshqalar ham tanishib chiqishadi, chunki juda ham chiroyli yozilgan insholar edi va o'ylaymanki siz ham o'zingizni fikrlaringizni bizga va insholar haqida fikrlaringizni yozasiz degan umiddamiz. Rahmat. Nima o'ylaysizlar? Yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. To'xtator. Demak, hurmatli hakam a'zolari, hayat a'zolari, sizlarga kattakon rahmat. Hurmatli YouTube'da bizani ko'rib turgan o'quvchilarimiz, ularning ota-onalari, sizlarga ham kattakon rahmat. Vatandoshlarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar. Shu o'rinda aytmoqchiman, bizni Facebook, Instagram tarmoqlarida kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa, tez kunlarda kelgusida yana mana shunaqa insho musobaqalarini e'lon qilishda biz ham davom etamiz. Bizani unutmanglar, bizani Facebook, Instagram orqali kuzatib borishda davom etinglar. Sizlarga yashasin, o'zbek tilimiz. Sizlarga ham kattakon rahmat.